Good laps, but you need to beat your massage. It's a big watch time, you should be off of the clock. Put a 6 hour winning time, dropping the top. Give it to they pussy ass, turn the shit up a notch. Put your flip flops, make a kick rock. It's a big clock, check the wrist watch. Put your flip flops, but you need to beat your massage. It's a big watch time, you should be off of the clock. Bad baby, daddy, bitch, plus if you cash. Do the dash. Har yili minglab odamlar yaxshi hayot ilinjida Meksika va Amerika chegarasini noqonuniy buzib o'tishadi. Bu chegara Meksika kartellari tomonidan nazorat qilinadi. Meksika chegarasi, Texas. Navbatchi, Boamaha, 4458K, Laredo yo'nalishidaman. Sizni tushundim, Boamaha 44. Infra qizil nurli harakatlarni ko'ryapman. Tekshirish uchun pastlayman. Aloqagacha. Shtatlarning chegara patrul xizmati. Siz cho'king va qo'lingizni ko'taring. Ey, yerga yot. Turmang. Turilmasin. Turilmasin, tushunarlimi? Bu qo'shma shtatlar chegara patrul xizmati. Siz cho'king, qo'lingizni ko'taring. Hoziroq to'xtang. Chegara patrul xizmati. Siz cho'king, qo'lingizni ko'taring. Qaytaraman, siz cho'king va qo'lingizni ko'taring. Qo'lingizni ko'taring. Qo'lingni ko'tar. Qo'lingni ko'tar. Qo'lingni ko'tar. Hey, qo'lingni ko'tar dedim. Diqqat, portlash sodir bo'ldi. Yaralanganlar bor. Qaytaraman. Portlash sodir bo'ldi. Yaralanganlar bor. Hey, bu yoqqa. Канзас.
Salom azizim. Ha. Bugun tunda Kansas City'de dahshatli voqea sodir bo'ldi. Ayni damda 15 nafar qurbonlar borligi aniqlangan. 2 nafar bola ham. Qurbonlar yaqinlariga hamdardlik bildiramiz. Qurbonlar soni ko'paymoqda. Pentagonning ma'lum qilishicha, mudofa vaziri James Riley ushbu qo'poruvchilik harakati borasida bayonot bilan chiqadi. Biz jarohatlanganlarga va terrorchilar tufayli halok bo'lganlarning oila a'zolariga barcha lozim bo'lgan yordamni beramiz va bu kabi hujumlarni bartaraf etish choralarini ham ko'ramiz. Hujumning buyurtmachilariga murojaatim. Bombalaringiz bilan bizni qo'rqita olmaysiz. Ular bizga kuch beradi. Sizga munosib javob qaytarishimiz uchun. Qo'shma Shtatlar armiyasining butun kuch qudratini ko'rasiz. Somali chegarasi. Yerga yot, yot. Yo'q. Nima qilyapsiz? Men oddiy baliqchiman, oddiy baliqchi. Kemp Lomanye, Djibouti. Ahvollar qalay? Seni suvga bo'ktiradi deb o'ylayapsanmi, Bashir? Suv bilan qiynash qiynoq sanalmaydi. Bu yer Afrika. Seni xohlaganimcha azoblashim mumkin. Har bir savolimga javob bersang, sochingdagi
Bitta tolaga ham tegmayman. Bilasanmi nega? Chunki agar javob bermasang, uyingga bomba tashlashlarini so'rayman. Darvoqa xavzang chiroyli ekan. Neft tankerlarini o'marish yaxshi daromad keltiradi-da. Bu odamlar yamanlik. Bizni bunga mutlaqo aloqamiz yo'q. Dushmanlaringizni IŞİD'dan izlang. Meni daxlim yo'q. Men faqat suvda jang qilaman. Bo'lmasam chip asher. Yaman bo'lsa, qirg'oqning narigi tomonida joylashgan. Tasodifni qara. Hozirgi kunda xalqaro reisga yamanliklar chipta olishlari oson emas. Pasportlari bo'lsa aytaylik, soxta bo'lsa ham ular Kanzasga uchishardi, Meksikaga emas. Nega yo'lboshchi yollab sahro bo'ylab 100 mil yurish kerak? To'g'rimi? Demak, tabiiy savol tug'iladi. Ular Meksikaga qanday kelib qolishdi? Aniq samolyot bilan emas. Yo'q, ular kemada süzüp gelişti. Sen o'g'irlamagan kemada. Bundan chiqdi kimdir senga haq to'lagan. Yagona savolim Bashir. Senga pul bergan o'sha odam kim? Bu akaymi? Bog'bonni o'ldirgim yo'q. Har bitta kema bir guruh odamlarni tashiydi. Ularga meni ruxsatimni keragi yo'q. Kerak bo'lganda qandoq? So'nggi imkoniyat. Meni qo'rqitma. Siz amerikaliklarni hamma joyda qoidalaringiz bor. Bugun qoidalarni chetlab o'tamiz. Faqat buyruq beramiz. Eshitaman, sir. Boshlayvering. Sizni tushundim. Yo. Sen buni ko'rishing kerak. Qara. Oilang juda katta Bashir. Og'alaring ko'p. Bekor bu ishni tanlagansan. Ertami kechmi? Sen juda qadrlaydigan akangni ham topaman. Soz beraman. Bu yana kartelga bog'liqmi? Bu gal pullar Qosim Al-Raymiydan kelgan. Bu tabiiy hol. Kema bo'lsa Panama yuk tashuvchisi La Victorina Meksika kompaniyasi Gruno Duro nomiga rasmiylashtirilgan. 18-da Porto Veracruzga kelgan. Carlos Reyes kompaniyasimi? Ha, Reyesniki. Agar Matt uyda kerak bo'lsa, uni ertaga tongi soat 6da yuborish mumkin. Washingtongacha samolyot 1 soatda tayyor bo'lishini ta'minlayman. Ertagacha Matt. O'sha Bashirni so'zlariga u qadar ishonmagan bo'lardim. Endi chegaralarni yopishadi, qat'iy tartibda. 11 sentyabrdan so'ng kokain narxi qanchaga oshgandi? Chegarani mustahkamlanishi yaxshi. Makalen, Texas chegarasi.
ketdik. Xayr. Uchta kelasanmi? Qo'shimcha mashg'ulotimiz bor. Xohlasang seni olib boraman. Avtobusda yetib olaman. Bo'pti, boraver. Ketdik. Hanım, çakki emas. Ko'p to'lashadimi? U yerda tursang, kuniga 20-30 berishadi. Ular bundan ko'piga ham arzishmaydi. Sen bo'lsa, sen daryoni ikkala qirg'og'ir ham bilasan. Pasporting bor, istagan yeringda yuraverasan. Rafa, meni singling bilan tanishtirmaysanmi? Toshini ter. Uni tanisanmi? Ha. Jana ketib olgan qiz. Ko'rib ko'z quvonadi. Nima bo'ldi? Pivani yashir. O'z narxini aytishim mumkin. Bu yer chegara. Kartel Matamoros yaxshi haq to'laydi. Bir yo'la o'z qarzlaringdan ham qutulishim mumkin. Ushla. Bu boshlanishiga. Bo'pti. Nima qilish kerak? Quyoshdan himoyalovchi kremdan foydalansang bo'larmidi? Jangchilar uchun urushga salqinroq joyni tanlang. Tergovchilar qo'poruvchilarning shaxsini aniqlashdimi? Tezlatish kerak. Hozircha yo'q. Rais Kartali ulardan birini chegaragacha yetib kelishiga yordam bergani haqida dalillar bor. Shuning uchun ishga kirishishimiz mumkin. Janob vazir Matt Graver. O'tiring. Kartellar chegaramizdan olib o'tadigan eng qimmatbaho mahsulot nima ekanini bilasizmi? 20 yil avval kokain bo'lgan. Hozir bo'lsa odamlar degan bo'lardim. Bu mahsulotni ikkish qayta ishlash shart emas. Bitta odam narxi 1 kilo narkotikdan 3 barobar qimmat turadi. Terrorizm nima ekanini izohlab bersangiz, janob Graver. Bu sizning ishingiz, sir. Bu bir yo bir nechta shaxslarning siyosiy maqsad yo'lida zo'ravonlikdan foydalanishidir. Ma'muriyat narkokartellar ham shu mezonga tushadi degan xulosada. Keyingi haftada prezident narkokartellarni terrorchi tashkilotlar ro'yxatiga kiritadi. Bu ular bilan kurashishda bizga qator vakolatlarni beradi.
Aynı damda karteller o'zaro chegaralarini buzayotganlar yo'q, ammo bizga ma'lumki, Iroqdagi jangarlar o'rtasida o'zaro urush chiqqanida ularni yengish osonroq kechgan. Nima ekan lozim bo'lsa qilaman, yuborsangiz bas. Biroq fikringiz bormi? Kartel boshlig'ini yo'qotmagan bo'lardim. Oqibatda bitta kartelning o'rnida 50 ta sipoh paydo bo'ladi. Qirolni o'ldirib urushni boshlay olmaymiz. Bu yog'i bizning ishimiz. Rais hozir qayerdaligini bilasizmi? Yo'q, lekin uni oilasi nazorat ostida. Ular bilan aloqaga chiqyaptimi? Bu aniq emas, ammo chamasi ha. Bolalari bormi? 2 ta. Kichigini yoshi nechida? 16. 16. Urush boshlashni istasangiz, shahzodani o'g'irlang, shunda qirolni o'zi boshlaydi. Yaqin sharqda shunday qilganmisiz? Usulingiz bu yerda ham ish berarmikan? Agar istasangiz, sir. Jangarlarni tashqaridan yollaysiz. Ta'minotingiz va havodan badat kuchlarini ham. Buni biz qilganimizni payqashsa oqibati nima bo'lishini bilarsiz. Unda qo'limizni biroz belashimizga to'g'ri keladi. Agar oxirigacha boradigan bo'lsak. Shundaymi? Sizni bu yerga aynan shuning uchun chaqirdik. Nima kerak? Hamma narsa. Dronlar, vertolyotlaring bor-ku, to'g'rimi? Ikkita vertolyot kerak. Logistika, maxsus bo'lim texnikasiga mutanosib aloqa vositalari. Birinchi faza uchun hujumkor guruh, ikkita snayper, portlatuvchi jamoasi. Ukrainaga ketyapsan? Yo'q. Axir qo'limda ruslar ham ishlaydi, noqulay vaziyatga qo'yapsan. Inqilob qayerda? Bir odamni o'g'irlash kerak. Nimani bilishim lozim? Kechir. Bilmaganing ma'qul. Tafsilotlarni aytmasang ham davlatini bilishim kerak. Meksikaga. Hazillashyapsanmi? Hukumat emas. U kartel. Moliyadagilar to'laydimi? Braziliyadagi Rio Verde kompaniyasi orqali. Agar ish ko'p bo'lsa, oyiga 10 milliondan hamma xarajatlarni ichiga oladi. Yana 150 ustama haqqi, daxlsizlik huquqi bilan. Kelishdik. Ana endi o'zingni hokkey klubingda qursang bo'ladi. Rahmat. Bogota, Kolumbiya.
Mehmonxonangda o'tiribman. Ish qilib otib qo'yman. Yangi yilga nima sovg'a qilishni bilaman. Yangi yilni nishonlamayman. Lekin bu yilda aniq nishonlaysan. Nima bo'ldi? Bu mumkin emas. Qoidalar bekor qilinadi. Ozodsan. Qanchaga? Carlos Reis. Shuningiz yetarli emasmi? Oilam uchun uch olish imkoniyati. Urush chiqarishga bizga yordamlash. Kim bilan? Hamma bilan. Mexico City. Adios. Diyes, uzoq vaqt mobaynida kartel Matamarasning advokati edi. Politsiyaning fikricha u raqobatchi kartel yollagan qotilning qurboni bo'lgan. Hukumatning ta'kidlashicha kartellar o'rtasida ro'y beradigan urush juda uzoq va qonli bo'lishi mumkin. Shu kungacha davom etgan tabir joiz bo'lsa, juda ham zaif va mo'rt hisoblangan tinchlik davriga nuqta qo'yilib, endilik narkobarolar o'rtasida ayovsiz qirg'inbarot urushga sabab bo'lishi kutilmoqda. Bu esa aholining barcha qatlam vakillariga salbiy ta'sir etishi turgan gap. Negaki ularning aksariyati kokain xom ashyosini yetishtirish plantatsiyalarida mehnat qilishadi. Uni uydan olib chiqish osonroq kechardi. Ko'chada tartibsizlik bo'lishi mumkin. Ayni muddao, tartibsizlik ko'proq kartelga xos. Bo'pti, ketdik. Reis xonim. U meni og'u furushni qizi deb haqoratladi. Siz nima qilgan bo'lardingiz? Siz hamshiraga ko'rning. Sizga javob bermadim. O'tiring.
Sizga qanday jazo qo'llay? U shunga munosib edi. Bu yerda siz hal qilmaysiz. Bo'pti. Unda o'zingiz uni jazolang. Sizni haydashimiz kerak. Hayding. O'zim ham bilgandim. İşlerimiz qalay. Olcani kutyapsanmi? Xuddi shunday. Olca burchakdagi mashinada. Telefon aloqasini tekshiring. To'lqin yo'q. Tezlikni oshir. Tezroq. Orqaga, orqaga, orqaga hayda bo'l. Tezroq, orqaga. Orqaga hayda. Reisga aytib qo'y. Matamorosni kartel bilan o'ynashning oqibati shunaqa bo'ladi. Ayoq yuramiz. To'g'ri, samolyotga mashinadan tashvishlanma, uni bir amallaymiz. Savdo markaziga borasan. Kalit benzin bakni qopqog'ida, o'sha yerda qoldirasan. Bo'pti, keyin u yog'ini ko'rasan. AQSH aviabazası, Corpus Christi, Texas.
Bizde joyimiz qayerda? 5-chi qatorda ser, bu tomonda. Nimani ko'rayotganimni tushuntirib bering. Bu Meksika xaritasi 100 milyalik kvadratda. Siz obyektni mana bu yerga olib keldingiz. Matt Reyesning oilaviy joylashuv manzili Monterey tomonlarda. Meksika politsiyasi chora ko'rdimi? Ha, mahalliy politsiya va federallar o'sha yerda. Sun'iy yo'ldosh mobil aloqalardagi suhbatlarni aniqla olmaydi. Xo'sh. Qo'ng'iroq qiluvchini joylashuv manzilini raqamini aniqlashimiz mumkin, ammo suhbatini eshita olmaymiz. Menga Meksikadagi uy tasvirini sun'iy yo'ldoshdan ulang. Hozir. O'sha yerdan qo'ng'iroq bo'lishiga umid qilamiz, keyin kuzatish uchun. Oila a'zolaridan kimdir bormi? Yo'q, faqat xizmatkorlar. Qizchani 30 xonali saroyi bo'lgan orzuimdagi uy. Voqea joyini ko'rsating. Hammasini tinchitgan ko'rinasiz. Yo, bittasini tinchitdik. Yana bittasi otishmada halok bo'ldi. Ikkitasini bog'lab o'sha yerda qoldirdik. Nega? Axir bu xavfli-ku. Nima bo'lishini ko'radi. Orqaga qaytaring. Ertaroq ketganimizdan keyingi vaqtga. Xo'sh, hozir. Yana. Osh, to'xtang. Bizda telefon ovozi bor. Sizni tushundim. Ma'lumotlar markaziga ulayman. Buni 334 raqamli arxivga ko'chiring. Qo'ng'iroq uydan bo'lmadi. Xovona u yigit qildi. Bo'linglar, uni qidiring. Dronlarimizni topib, ularni ishlashiga zarar yetkazmoqchi. Telefon, uni aniqlang. Bu qiral. Mana shuni kuzatamiz. Qani, sizni tushundik. Iltimos, meni qiynamang. Iltimos. Mendan nima istaysiz? Iltimos. O'tinaman. Qo'yib yuborsangiz hech kimga aytmayman. Chanqagan bo'lsang, ana ekranda suv. Iltimos. Meni qo'yib yuboring. Yerga yot, politsiya, qo'lingni ko'tar. Yerga yot. To'xta dedim. Toza.
Bu yerde yana kimdir bor mu? Yok. O'lishni istemayman. İltimos beni o'ldirmang. Jarohatlanmadingiz mi? Hammasi toza. Toza. Hammasi joyida. Ketdik. Qo'rqma. Hammasi yaxshi. İltimos. Xastaman mı? Ha, biz ha. İsmin nima? Izabel. Izabel. Senga savol berishimga to'g'ri keladi. Ular seni urishdimi? Mana bu qayerda? Maktabda urushgandim. Qachon uyimga qo'yib yuborishadi? Seni o'g'irlashlari bilan bog'liq vaziyatga oydinlik kiritib olishimiz zarur. Ammo sen xavfsizlikdasan. Shuning uchun sabr qil. Tez orada uyingda bo'lasan. Alisa senga g'amxo'rlik qiladi. Biror nima kerak bo'lsa undan so'ra. Qizni Matamorosning hududiga yuboramiz. Keyin rais yurdi, mushakbozlik qiladi. Uni qayerga yuborish mumkin? Yaxshiroq joy bormi? Menimcha, Mendesdagi politsiya bo'limi munosib joy. U Matamoros hududining qoq markazida. Uni u yerdan jangsiz olib chiqa olishmaydi. Uni qayerdan olganingni qanday tushuntiraman? Biron Syotdagi xonadonlarni tintuv qilayotganimizda uni o'sha yerdan topdik deyaver. Bu yerlarda Matamoros karteli juda qudratli. Raisning odamlari bu yerga kirishga qiynalishadi. Yo, ularni olib kelishadi. Kirishni esa o'zlari amallashadi. Uni qachon yuborasan? Kartellar ishga kirishmaslardan avval qancha tez bo'lsa shuncha yaxshi. Sirni uzoq saqlay olmaysan. Meksikada sirlar bo'lmaydi. Shuning zirhlangan mashinada yuribman. Bunga ruxsat berasanmi? Albatta. Federal politsiya sizni chegarada kutib oladi. Rahmat. Omad. Kartel rais yo boshqa kartelga zarar yetkazish. Yaxshi ish. Omad do'stim. Har gal hayratlanaveraman. Bu yerlar juda go'zal joylar. Mana Amerika. Xush kelibsan. Tuzukmisan? O'zingga qara. Ey, o'zing ko'zingga qara yursang bo'lmaydimi? Endi farqiga bormaysan, u to'dadami? Yo, yo'mi? O'tavering. Bueno, me voy pasando.
Ota vereyim. Bir muammo bor. Quyosh chiqquncha qaytishim kerak, yo'qsa dadam jazolaydi. Qo'ysang-chi Miguel, yo. Endi seni yangi dadang bor. O'qitdingmi? Uni oldida o'zingni haqiqiy erkak deb tut. Erkak bo'lishga tayyormisan ish qilib? Qo'sh. Ha? Bo'ldi, bas qil. Tushundingmi? Aytgunimcha shu yerda kut. Hay, ketdik. Axir aytdim-ku, uni bir gala ovsarlar orasidan topdim. Nima qildingsan? Yo'q. Bo'sh amerikalikmi? Jiyanim. Salom. Qo'rqma, yigitcha. O'tir, tortinma. O'tir. Ahvollar qalay? Yaxshi. Ni yaxshi degin? Isming nima? Miguel. Yaxshi. Menga ishonchli yigit kerak. Menga pand bermaysanmi? Menga farqi yo'q. Uni top. O'zing hal qil. Men boray. Bo'pti, boraver. 33-chi avtobusga ham muhojirlarni topshir. Bo'pti. Alo. Karpe koi baliqlari haqida hech eshitganmisan? Yo'q. Yo'qmi? Uyimda bir talay bor. O'sha koi baliqlardan. Ular bahaybat bo'lishadi. To'q sari, qora, oq chiziqlari va dog'lari bilan. Ularning ichida bittasini yoqtiraman. O'zi ham mana shunchalik keladi. Ismi Santa Claus. Chunki juda semizda. Hozir ratsiyada jahlimni chiqargan yigitni oysini topaman-da, keyin burdalab go'shtini Santa Clausga yediraman. Sen bilan ham shunaqa qilishimga majburlamassan, a? Miguel, sendan so'rayapman. Yo'q. Ha? Yo'q. Qo'ylarni chegaradan olib o'ta olasanmi? Ha. Senga ishonsam bo'ladimi? Ularni olib o'tsang, otangni bir yillik maoshidan ham ko'proqni olasan. Kelishdikmi? Ha. Ahvollar qalay? Nimalar bo'layotganini tushuntirib berishsa yaxshiroq bo'lardi. Seni Meksika armiyasiga topshirishadi. Ular bo'lsa uyinga kelishadi. Yur men bilan. Buni kiyib olishing kerak. Mashinalarga. Mashinalarga, tezroq. Politsiyasiga tegishli 7 mashinani aniqladim. Ular chegara punktida kutishgan. Hozir harakatlanib safga qo'shilishdi. Ko'rsatmangizga binoan.
سایره چون عجایب که عجایب آسمان مصافا قرارلر هم تیار بر مدت برسه هم اداره دن چکشی اخملی خوا اخوالر خلی اکل تامان هم تازه ایچ خلق ماشینه در کارو میبته ما سخرادم باشقه چیش نرسه یو هم از تازه گذرش میدانگیز خنده برچه یونالشلرده 10 میله Meksika federalları yollarını tozalashga söz berishgan. Va'dasini oqlashdi, chog'i. Bo'pti, sizni tushundim. Nega bizni chegarada to'xtatishmadi? Chunki meni tanishadi. Sizlarni politsiyachi deb o'yladim. Askar ekansiz. Biz seni qutqardik. Rahmat desang bo'lardi. Oskar bir yarim miladan so'ng asfalt tugaydi. Shoshma, nima? Asfalt bosilgan yo'lga yana 600 metrcha qoldi. U yog'iga yo'l qoplamasiz. Teplovizor o'zing bilanmi? Ha, ryukzakda. Olaman, rulni ushlab tur. Bo'pti. Ushladim. Ha, jin urg'ur. Hech bunaqasi bo'lmagandi. Ushladim. Oppa. Hech bola ko'rinmayapti. Ana bu ovsar tez haydayapti. Ovsar emas, ortidan yor. Gruntlangan yo'lni yoqtirmayman. Nima ko'rinyapti? Yo'l toza, transport yo'q. Chapdan ham, o'ngdan ham hech qanday harakat kuzatilmadi. Endichi. Jinursan Oskar bir o'ngdan hujum. Havo, hech nimani ko'rmayapti. O'ngdan hujum. Hech nima ko'rinmayapti. Engashinglar. Harbiy yo'nalish 100 metr. Sizni tushundim. Yo'q, qiling uni. Engashing. Engashing. Bot qoldi. Bot qoldi. Shamas, shamas. Shuni bas qiling.
Toza. Federal politsiya yordam bering. Toza. Tashla, qurolni tashla. Ular bu yoqda. Qurolni tushiring. Qurolni tushiring. Qurolni tushiring. Sekin yigitlar. Sekin. Tinchlaning. Tinchlaning. Qurolni tushiring. Sekin. İltimos, bizga yordam bering. Biz federal politsiyadanmiz. İltimos, yordam bering bizga. Jen Orson. Meni Meksika politsiyasi otib qo'ydimi? Hammasi joydami? Qani ko'raychi. Plastinaga tegdi. Yaxshi. Hammasi joyida. Sir, politsiya patruli janubdan kelyapti. 5 chaqirim narida. Bo'ldi, mashinalarga. Tez, mashinalarga. Qani o? Topshiriq o'zgaradi. Diqqat, yangi topshiriq. Ey. Vaqt yo'q. Shimolga harakatlaning. Men uni topaman. Bo'pti, ma'qul. Bu yerdan 3 chaqirim narida mehmonlarimiz kelishyapti. Janubdan kelishadi. Hammerni olib mana buni olib chiqing. Tezroq qimirlang, chaqaroq, chaqaroq. Chegaraga yetib borishing bilan ishora berasan. Seni olib ketamiz. Faqat hamma mashinalarga. Mashinalarga. Hamma o'z mashinasiga chiqsan. Bizga tabiiy evakuatsiya kerak, Alfa nuqtasidan. Laflindagi 47-chi shifoxona bilan bog'laning. Sizni tushundim, Oskar, bir siz tomonga patrul mashinalari harakatlanishmoqda. Qabul. Ha, juda soz. Ortimizdan politsiya quvib kelyapti. Havo, bizga chegarada erkin yo'lak kerak. Agar kimdir aralashsa, uni yorib o'tamiz. Chegaraga oz qoldi. Oz qoldi. Isabel?
Yok. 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 Otur. Senge hiç nima qilmaydi. Meni kim o'g'irladi? Otangni dushmanlar ko'p. Siz ulardan birimisiz? Shunaqa. Olishing kerak. Ertaga qo'limni keragi bo'ladimi menga? Ana u chapdan kelyapti. Salom. Dushanba joyi boshlandi. Biron yerda gaplashib olsak bo'ladimi? Albatta. Hozir bog'lab olay. Xayrli kun. Men odamim uni yonida. Yarim soatda keladi. Buni aytmoqchi emasman, Matt. Armiya politsiyaga qarshi chiqdi. Boshqa yo'li yo'q edi. Afg'oniston kerakmidi? Bu Afg'oniston emas. U qo'shnimiz jinursin. 54 million nafar amerikaliklarning u yerda qarindoshlari bor. Hozir ularning hammasi Fox News'dan o'lgan meksikalik politsiyachilarni ko'rishyapti. Tushunsang-chi, otishmani politsiya boshladi. O'zga choramiz yo'q edi. Ular bizga hujum qilishdi. Bas, bu muhim emas. Prezident eshitishni ham istamadi. Hammasini yopdi. Nima deding? Bizni yopishdi. Men o'z ishimni bajardim. Sen ham bajar. O'sha qo'rqoqni stulga o'tkazib, tushuntirib qo'y. Mana shu bizni g'alabamiz. Uni hozir g'alaba emas. Siyosiy vaziyat xavotirga solyapti. Impeachment. Chunki siz 20 ga yaqin meksikalik politsiyachilarni o'ldirdingiz. Ular raisga ishlashgan. Shunday deb tushuntir. O'z ishingni qil. Vaziyatimizni yengillashtir. Hech qanaqa vaziyat yo'q, Mat. Chunki biz u yerda bo'lmasligimiz kerak. Senga kartellar o'rtasida nizo chiqarish vazifasi topshirilgandi. Meksika hukumatı bilan emas. Bilasam, mana shuning uchun ham hech nima o'zgarmaydi. Seningcha maqsadimiz biror nimani o'zgartirishmi? Qo'y senchi, shuncha yil ishlab bunga ishonish senga yarashmaydi. Xayrli kun. Bezovta qilganim uchun uzr. Biz adashib qoldik.
Korkmayın. Qo'lingizni tushiring. Mafiyadan emasman. Meni ismim Alejandro. Siznikichi? Menikimi? Ha. Angel. Angel. Bizga ovqat va suv kerak. Tunash uchun joy ham. Agar yordam bersangiz, haqqini to'layman. Bu o'sha televizorda ko'rsatilgan o'g'irlab ketilgan qizmi? Menga yordam bersangiz, unga yordam berasiz. Soqovlar tilini qayoqdan bilasiz? Qizim tufayli. U soqovmi? Bo'lgan. Ma'zur tuting. Nega uni Meksikaning biror yerida qoldirmadingiz? U yerda qulay joy bo'lmadi, sir. Xavfsizlikni ta'minlash imkonsiz edi. Siz boshliqmisiz? Yo'q, sir. Nega siz javob beryapsiz? Janob Greyver. U yerda qulay joy bo'lmadi, sir. Xavfsizlikni ta'minlash ilojsiz edi. O'sha qizcha maxfiy topshiriqqa to'laqonli guvoh bo'lib qoldi, to'g'rimi? Yo'q, tafsilotlarni aniq bilmaydi. Xorijiy davlatda o'ldirilgan 25 nafar politsiyachi. U buni ko'rmadimi? Bizga hujum qilishganini ko'rdi, sir. Hozir o'zi qayerda? Meni odamim uni chegaraga olib kelyapti. Aniq joylashuv manzili bormi bizda? Bu savol sizga, janob Forsing. Aniq bilmaymiz, sir, lekin uni radio mayog'i bor. Chegaraga yaqinlashgani hamon uni yoqadi. Agar yetib borishsa, biz esa endi tavakkal qila olmaymiz. Sintiya? Ha, sir. Hammasiga siz javobgarsiz. U boshqalarni qo'liga tushib qolish xavfi bor. Gaplarim tushunarlimi? Joyni tozalash kerak. Tozalash kerak deganda anavi odamingizni ham nazarda tutdim. Uni qanchalik qadrlashimni bilasan-ku. Chegarani u tomoniga yog'ochni oqtirsam, kamida 50 ta farzandidan ayrilgan otani boshiga tushadi. Bittaga kamayadi. Bunday qila olmayman. Unda buni eplay oladigan odamni top. Shuncha ishdan keyin ham menga bu ohangda gapirishga nima haqqing bor? Biz qolgan terrorchilarni aniqladik. Ular AQSh fuqarolari ekan. New Jersey'dan. Bu hech nimani o'zgartirmaydi. Yo'q, bu hamma narsani o'zgartiradi.
Bola ham soquvmi? Yo'q. Ikki xil olam. Tushunaman. Salom. Salom. Qiz sen bilanmi? Ha, u men bilan. Ular aloqalarini uzishmoqchi. Undan qutulishing kerak. Yo'q, bunday qila olmayman. Nimalar deyapsan? Faqat uni emas. Chegaradan olib o'tib qo'yaman. U yog'ini o'zingiz hal qilasiz. Yo'q, menga shart qo'yma. Ular aloqani uzmoqchi ekan, o'zga choraing ham yo'q. Agar bu yerda qolsa, uni o'ldirishadi. Uni ko'chirishga yordamlash. Yordam bera olmayman. Mayli, seni tushundim. O'zim hal qilaman. Ahmad. Shimolga borishimiz kerak. Qara. Mana bu nuqta sensan. Tushundingmi? Qizil chiziq yo'nalishing. Ha, tushundim. Hushyor bo'l. Hamma tashqariga. Ortiqcha harakat qilma. Hey Miguel, hey. Ular shunchaki qo'ylar. Shuni unutma. Ortimdan. Ketdik. Tezroq. Yorda bering.
Qo'ying uni. Ortimdan. Tezroq, tezroq. Yordam bering. Yordam bering. Iltimos. Geçti. Yürüyler. Tezroq. Yetip geldik. Kımırlayın. Çakorroq. Bana şu sokmak böyle var. Maşını kötü yaptı. Korkma. Otur. Menimcha bu iş uchun yaxshi to'lashadi. Qayoqqa ketyapsan? Trentondagi oziq-ovqat do'konigacha eltib qo'ying. U yog'iga o'zim yetib olaman. Askar imo ishoralar tilini qayoqdan biladi? Kızım sokov idi. Kimlik izi bilemem. Siz ailesi öldürülgen oşu advokatsız. Ular emas. Dedim. Unga ishlaydigan odam. Nega? Men xavf tug'dirardim. O'zingiz xatar bo'lishni istamaysizmi? Men doim xatar bo'laman. Ammo endi bu ularni ogohlantirishim bo'ladi. Chegaradan o'tish qiyinmi? Oson emas. Isabel Rice uchun. Shu ondan boshlab sen isming Karina. Men ismim Karina. Sen Oaxakidansan. Kimligimni so'rasa,
seni otang bo'lib turganim uchun 500 dollar to'layotganingni aytasan. Nega sizni otam desam bo'lmaydi? Seni yolg'oning menikidan farq qiladi. Endi esa kimimizning yolg'onimiz bor? Boy abzalini ber. Bu nima? GPS uzatgich. Bordi-yu adashib qolsak. Ushla. Diqqat, to'lqin aniqlandi. To'lqin 19:39 da paydo bo'ldi. Reynistan shimoli sharqqa harakatlanyapti. Bunga nuqta qo'yish uchun boshqalarni yuboraman. Yo'q, men o'zim. Agar men bormasam, Musani izlab keladi. Mana biz keldik yigitlar. Menga uchta. Javier. Qo'ng'iroq qildingmi? Nima? Bularning ko'pligini. Nachora. Kim bilan gaplashish mumkin? Hozir kelib qoladi. Bo'lajak amerikaliklarga salomlar. Ahvollar qalay? Hamma to'ladimi? Ha? Sizchi? Yo'q. Qanchaligini bilasanmi? 1000. 2 kishi uchun. 1 kishiga 1000. Qo'ysang-chi. Sen aytgan pulni bersam, ovqatimga pulim qolmaydi-ku. Bu yerda savol berilmaydi. 1000 dan berasan. Keyin o'g'ling ikkingizni ikkita guruhda olib o'tishadi. Yo'q. Biz birga o'tamiz. Mana yana 1000. Bo'pti. Yaxshi. Xo'sh, taka saltanglar, o'tiribsizmi? Qanaqasi? O, zo'rku. Xo'sh, kim yuradi?
Meni gelin. Juan? Juan? Hamma ko'k avtobusga chiqsin. Chaqqonroq, qani. Sen ham, tez. O'g'ling bilan. Sizlar shu yerda kuting. Bo'ling. Kimdir yo'lni yopyapti. Politsiyami yoki belgisiz mashinami? Belgisiz mashina. Tushunarli. Ulargacha qancha? 25 daqiqa. Tashvishlanmang do'stlarim, tez orada jannatda bo'lasiz. Qo'lingni ko'tar. Quroling bormi? Ha, bor. Tur. Tekshir. O'tir. Xaltangdagi nima? Qora dorimi? Yo'q. Hamma tushsin. Tezroq, tezroq, tezroq. Tezroq, tezroq. Qara nima topdim. Muhojirlar qurol bilan yurishmaydi. Bo'shami? Ha. 2 kun avval Texasda emasmiding? Yo'q, bu yerda emasdim. Yo'qmi? Odamlar maldashmaydi. Ayniqsa meni. Senyorita Izabel Raisni meni mashinamga o'tkazing. Bo'la qoling. Xo'sh. Nima qilmoqchi eding? Nahotki ta'tilni chegarada o'tkazmoqchi bo'lgan bo'lsang. Yo'q, xavfli vaziyatdan chiqib ketishga urinyapmiz.
Yagona imkoniyatimiz chegaradan o'tib olish. Men qizni oyisini yoniga olib ketyapman. Yigitlar, juda qimmatbaho bolaga yo'liqdingiz. Ammo u siz uchun xavfli. O'zingiz va yaqinlaringiz uchun. Bordi-yu qizga biron korxol bo'lsa, yangi urushni boshlab berasiz. Uni oxiri ko'rinmaydi. Yoki biz birgina qo'ng'iroq bilan siz va oilalaringiz xavfsizligini ta'minlaymiz. Shunda hech kimga zarar yetmaydi. Karlos Raiski ishlaysanmi? Senga hammasini aytib bo'ldim uka. Qo'rqmang, senyorita, sizni himoya qilamiz. Ana u odam kimligini ayting. Bilmayman. Unga pul to'ladim. Meni otam bo'lib turishi uchun. U Karlos Raiski ishlayman deyapti. U otangizga ishlaydimi? Ha. Unda nima qilamiz? Do'stimga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. U bizni xo'jayinga ulaydi. Unda qil. Mana. Qancha qancha bor? 15 daqiqa. Tezroq qiz gullab qo'ymasligi kerak. Unda mahkam ushlang. Biroz silkiydi. Uni ushlang, mahkam ushlang. Chiqib ketmoqchi. Kim yot? Hozir otib tashlayman. Yo'q, yo'q. Kim yot? Jam. Mahkam ushlang. Finita la komediya, og'ayni. Hayvondek o'lim topadigan bo'lding. Yosh o'smir qo'lida. Bosa. Oh.
Qani bo'la qol o'g'lim. Ot. Haqiqiy sigario bo'lishni istasang, otishing kerak. Qani ot o'g'lim. Sen haqiqiy sikario bo'lasan. Me ota qolay. U hali bola-ku. Yo'q, o'zi eplaydi. To'g'ri o'g'lim. Yaşasın sikariyolar! Yaşasın! Har qalay bu ishni biz qilmadik. Qizni nima qilamiz? 2 daqiqa. Matt. Markaz, obyekt aynan qaysi mashinada? Obyekt o'ngdan orqa o'rindiqda, yo'lovchi orqasida. Qiz yo'lovchi tomondan orqa o'rindiqda, Ford Expedition. Qanday harakatlanamiz? Qoydan ketib turdim. Qirib tashlang.
Javi, Javi, o'tashma. Faqat tayyor tur. Tayyor tur. Nima qilyapsan? Matt, buyruqni bajarmayapsan. U tozalash kerak degan. Tupurdim hammasiga. U guvoh sifatida boradi.
Bir yıldan sonra. Otur. Demek, sikariyo bo'lmoqchisan. Kelajagingni gaplashamiz. Barchaga qarshi.